Xalqimizda yosh ulug' insonlar yashaydigan oilalarga hurmat va havas bilan qarashdek yaxshi odat bor. Chunki nuroniy otaxonlar, onaxonlar yosh avlodga mehr-oqibatdan saboq berib, oilalarda totuvlik, jamiyatda barqarorlik muhitini mustahkamlashga munosib hissa qo'shayotir. Shu boisdan ham mamlakatimizda keksalarning hayot darajasi va sifatini yaxshilash, ularni moddiy, ma'naviy qo'llab-quvvatlash ko'lamini kengaytirish, yosh ulug' insonlarni e'zozlash milliy qadriyatlarimizdandir. Tumanimizda ham ko'pchilikka o'rnak bo'lgulik ibratli hayot yo'lini bosib o'tib, halol mehnati bilan obro' e'tibor qozongan mahalladoshlari, qon qo'shnilari hayoti ham tinch osoyishtaligiga hissa qo'shib kelayotgan namunali oilalar ko'p. Mahallamiz hududida qo'sha qarib qadr topgan, qo'sha qarib baxtli hayot umrguzarlik qilayotgan, o'zining halol mehnati bilan elimizda, yurtimizda, mahallamizda obro' e'tiborga ega bo'lgan xonadon sohiblari, sohibalari bir qancha. Mana shulardan biri Abdullayev Fayzulla akamiz hamda Abdullayeva To'xtajon opalarimiz bunga yorqin misol bo'la oladi. Mana shu Fayzulla akamiz hamda To'xtajon mammalarimiz bundan 58 yil oldin ahdu paymon qilishib oila qurishgan bo'lsa, ayni kunda mana bu xonadonda ikkita o'g'il va to'rtta qizni oq yub, oq tarab voyaga yetkazib, ularni katta hayot ostonasiga kuzatganlar. Xuddi shuningdek, ularning 20dan oshiq nevaralari, 10dan oshiq chevaralarga bosh bo'lib o'tirish ularga nasib qilmoqda. Biz mahalla faollari mana shunday nuroniylarimizning, nuroniy onaxonlarimizning hayotiy tajribasidan ham o'z ishlarimizda juda keng samarali foydalanib kelmoqdamiz. To'xtajon mamamiz o'zining oilani saqlash, oiladagi saranjonlik, sarishtalik, oiladagi totuvlikning kelib chiqish sabablarini mana shu oila qurayotgan yosh qizlarimizga Bo'jonlar maktabining guruhining a'zosi sifatida o'rgatib kelayotgan bo'lsa, mana shu Fayzulla akamiz o'zidagi boy hayotiy tajribalarini oila qurishga tayyorlanayotgan yigitlarimiz bilan o'zaro o'rtoqlashib kelmoqda. Shuning bilan bir qatorda Fayzulla akamizning hayotiy tajribalaridan mana shu o'zining yangi bir biznesini, tadbirkorligi sohasini boshlamoqchi bo'layotgan mahallamiz yoshlari ham Fayzulla akamizning hayotiy tajribalaridan keng foydalanib, o'rganib kelmoqdalar. Buning sababi mana shu Fayzulla akamizning to'ng'ich o'g'li Abdullayev Maqsud akamiz mana shu mahallamizdagi eng bir yetakchi saxovatli tadbirkorlarimizdan biri hisoblanadi. Mana shu Fayzulla akamizning o'g'it nasihatlari, ularning ko'rsatgan to'g'ri yo'llar orqasida mana shu Abdullayev Maqsud akamiz ham pandemiya davrida ham mahalladoshlarimizga juda katta yordamlar berib, o'zining saxovatli insonligini yana bir marta elimizga, yurtimizga ko'rsatib berdi. Mang'it shahrining Durunko mahallasida istiqomat qiluvchi Fayzulla Abdullayev va ayoli To'xtajon Abdullayevalar ana shunday elda hurmat qozonganlardan. Ularning bolaligi ikkinchi jahon urushi, urushdan so'nggi og'ir tiklanish yillariga to'g'ri keldi. Yurtdoshlarimiz boshidan kechirgan qahatchilik, yo'qchilik azobi zalvorini his qilib ulg'ayishdi. Og'ir kunlarda borini birga baham ko'radigan nekpin xalqimizning oliy himmatligidan, do'st birodarligidan namuna olib ulg'ayishdi. Hozir Fayzulla Abdullayev 80 yoshdan oshdi. To'xtajon ona esa 80 ga yaqinlashdi. Xuddi yangi oila qurayotganida keksalarning baxtli bo'ling, qo'sha qaring degan tilaklari ijobat bo'lganday, ular Piruba davlatlarga aylanishdi. Men yosh vaqtimda Qo'chvada shopir bo'lib ishladim. O vaqtda yaxshi sharoitlar yo'q edi. Bolalarni uyli joyli etib uylantirib, Xudoga shukrimda hozir hamma sharoitlar bor. Mahallada xabarimiz olib turibdi kelib. Bizlar shuncha qiyinchiliklarni boshimizdan kechirib yashadik. Sizlar unday zamonni ko'rmagansizlar. Bizlar qarnimiz nonga to'ymay yurdik. Hozir hamma narsa mumkin. Sizlar unday qiyinchiliklarni ko'rmagansizlar. Yurtimiz sinib bo'lsin, prezidentimizga rahmat. Hamma sharoitlarni yaratib turibdi.
Fayzulla ota tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib, o'z oilasining iqtisodini yuksaltiribgina qolmay, ehtiyojmand oilalarni ham qo'llab-quvvatlab, qo'lidan kelgan yordamini ayamadi. Ularning totu oilasida dunyoga kelgan 2 o'g'il, 4 qiz ham esli, xushli, odobli, ilmli bo'lib hayotda o'z o'rinlarini topishdi. Fayzulla ota To'xtajon ona nevaralarining ham zamonaviy bilimlarni puxta egallashlariga, oliygohlarda o'qib, el koriga yaraydigan insonlar bo'lishiga alohida e'tibor berishdi. Hozir barchasi turli sohalarda mehnat qilishadi. Yaqinda ularning oila qurganiga 58 yil to'ldi. Shu munosabat bilan Peru badavlat bu insonlarni qutlash, quvonchiga sherik bo'lish, duolarini olish uchun farzandlari, yaqinlari, qo'ni-qo'shnilari, mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari tashrif buyurishdi. To'kin dasturxon atrofida yuzlari nur taratib turgan nuroniylarni Durunka mahalla fuqarolar yig'ini raisi Shuhrat Jumoniyozov, o'rinbosari Gavhar Mingboyevalar qizg'in qutlab, sog'a salomlar topshirdilar. Mahallada mehr oqibat o'zaro hamdo'stlik barqaror bo'lishiga, ehtiyojmand oilalarni qo'llab-quvvatlab, yosh oilalarga o'z hayotiy tajribalari asosida nasihatlar qilib, ijtimoiy muhit yaxshilanishiga o'z munosib hissa qo'shayotganliklarini e'tirof etdilar. Bu jallar maktabimizning asosi 58 yil birga turmuş qurgan. Tinch tatu mahallamizdagi eng bir ibratli oila asosi bo'lgan. Abdullayev To'xtajon opamizni shu bu jallar maktabi asosi qilib qo'yganmiz. Bu onaxonlarimizning turmuş tajribasidan, hayotdagi kechinmalaridan foydalangan holda yoshlarga ibrat ko'rsatamiz. Yoshlar bilan uchrashuvlar, davra suhbatlar olib boramiz. Sebeple hazır mahallemizde ajrimler kem, tinç, tatu, milli urf adatlarımız, toy, marasım, başka davet tedbirlerini ixcham, tertipli, kem harajatlı kılıp ötkeziş boyunca maslahatlar beriladi. Durunka mahallasida bunday ahil va uzoq yillar hamjihatlikda umr guzarolik qilib, boshqalarga ibrat bo'layotgan oilalar ko'p. Mahalla fuqarolar yig'ini xodimlari ularning hayotiy tajribalarini targ'ib etishga, umrboqiy urf-odatlarimiz, an'analarimizni yoshlar qalbiga singdirishga doir ko'pgina tadbirlarni o'tkazishmoqda. Bu hayotdan tajribasidan kelib chiqib, shu yoshlarga yo'l-yo'riq ko'rsatib kiyatırmız. Mana mahallamiz bu jallar maktabining azasiman. Xudo xalasa mundan buyog'ida yoshlarga, yosh kelinlarga, kuyovlarga o'zimning hayotimdan kelib chiqib, yaxshi fikrlarimni aytaman. Xudoim shu elimiz, yurtimiz tinch bo'g'ay, xonadonlarimiz tinch bo'g'ay, yoshlar baxtli bo'g'ay. Nevara kuyovlar, nevara kelinlar ko'rdi. Xudoim hammalaringizni shunday kunlarga yetkazaveray, Xudoim Allohim. Mahallamiz tinch, mana Xudoga shukr, hamma oilalar, mana mahallamizdagi sal kelishmay, notinch bo'lgan oilalarga Gavharjon bilan borib, o'zlarimizdan yaxshi maslahatlarimizni berib turibmiz, Xudoyim shukr. Yoshlar elbette bizlerden uyarına kalattığın ümitlemen. Ayolning nafosati va nazokati, vafo va sadoqati, aql-zakovati va fidoiligi asrlar mobaynida yer yuzida hayot davomiyligi va abadiyligiga asos bo'lib keladi. Shu bois ham dunyodagi eng buyuk san'at asarlari, qo'shiq va qasidalar, me'moriy obidalar ayollar shoniga bag'ishlangandir. Yurtimizda xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, onalik va bolalikni muhofaza qilish, oila mustahkamligini ta'minlash davlat siyosati darajasida ekanligi bilan har qancha faxrlansak arziydi. Prezidentimiz tomonidan qabul qilinayotgan qaror va farmonlar tumanimizdagi xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga xizmat qilmoqda. 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami oldidan ayol-qizlarga yuqori kayfiyat ulashish, qolaversa, ularning qobiliyat hamda iste'dodlarini ro'yobga chiqarish maqsadida har yili muntazam ravishda turli ko'rik-tanlovlar va sport musobaqalari o'tkazilib kelinadi. Jumladan 5 mart kuni bolalar musiqa va san'at maktabida dugonalar bormisiz deb nomlangan tadbir bo'lib o'tdi.
Tadbirda tumanimizdagi maktabgacha ta'lim tashkiloti rahbarlari qatnashib, belgilangan shartlar asosida o'zaro bellashdilar. Birinchi shart tanishtirish sharti bo'lib, unda ishtirokchilar o'z hayoti va ish faoliyati bilan tadbir qatnashchilarini tanishtirib o'tishdi. Ikkinchi shart rahbarning nutq madaniyati shartida har bir rahbar o'z nutqlik qobiliyatini namoyon qilib, rahbar qanday bo'lishi lozimligi va uning muomala madaniyati va kiyinish odobi haqida o'z fikr-mulohazalarini bildirishdi. Uchinchi shart alla aytish sharti bo'lib, bunda har bir ishtirokchining o'g'it va nasihatlarga yo'g'rilgan allalari tinglandi. Ushbu shart qizlarni onalikka tayyorlash va ularning qalbida muqaddas oilaga nisbatan hurmat ruhini yanada keng qaror toptirishga xizmat qildi. 4-chi shart esa bayramga tabriknoma deb nomlandi. Bunda har bir ishtirokchi o'z ijodkorlik qobiliyatlaridan kelib chiqib, o'z onasi va opa-singillarini noodatiy ravishda tabrikladilar. Tadbir doirasida tashkil etilgan har bir shart ayol-qizlarning iste'dodini aniqlashga hamda rivojlantirishga xizmat qildi. Hakamlar hay'ati a'zolari Pardagul Orozboyeva, Sharifa Seitova, Sanobar Xo'jamurodova hamda Nilufar Davletovalar ishtirokchilarning har bir chiqishlarini adolatli va shaffof tarzda baholab bordilar. Yakuniy natijalarga ko'ra eng namunali direktor nominatsiyasi bo'yicha Sevara Orozboyeva, eng faol direktor nominatsiyasi bo'yicha Shahnoza Qilichova, eng ijodkor direktor nominatsiyasi bo'yicha Zebo Haytboyeva, eng bilimdon direktor nominatsiyasi bo'yicha Aynura Rahimova hamda eng tashabbuskor direktor nominatsiyasi bo'yicha Gulnoza Qurbonboyevalar g'olib deb topildi. Ishtirokchilar tuman maktabgacha ta'lim bo'limi tomonidan faxriy yorliq hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Tadbir yakunida so'zga chiqqanlar barcha ayol-qizlarni 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan samimiy muborakbod etib, kelgusi ish faoliyatlarida muvaffaqiyatlar tiladilar. Xalqimiz bahor faslini shoira Zulfiya Isroilovaning tavallud topgan kuni bilan boshlashni ezgu an'anaga aylantirgan. Har yili ijodiy tashkilotlar vakillari, shoir va yozuvchilar, tarjimonlar hamda yosh ijodkorlar tomonidan sadoqat kuychisining qabriga gul qo'yilib, shoir haykali poyida adabiy tadbir o'tkaziladi. Qolaversa, Zulfiya tavalludi yurtimizning barcha ta'lim muassasalarida ham adabiyot bayrami sifatida keng nishonlanishi sir emas. Tumanimizning Dorman ovulida joylashgan 84 sonli umumta'lim maktabida ham Zulfiya xonim qizlari umidimiz yulduzlari deb nomlangan tadbir o'tkazildi. Bellashuv tarzida o'tkazilgan ushbu kechada 8 sinfning o'quvchi qizlari 5 shart asosida o'z bilimlarini va ijodkorlik qobiliyatlarini sinovdan o'tkazishdi. Birinchi shart tanishtirish sharti bo'lib, har bir ishtirokchi o'zining tarjimai holi, qiziqishlari haqida ma'lumotlar berib o'tishdi. Ikkinchi shart savol-javob shartida shoira hayoti va ijodiga doir savollar asosida o'quvchilarning bilim salohiyati mustahkamlandi. 3-chi shart Zulfiya hayotiga doir matn hamda she'rlarni ifodali o'qish sharti bo'lib, ushbu shartda ishtirokchilarning nutq mahorati sinovdan o'tkazildi. 4-chi shart arzanda bo'lmang, pazanda bo'ling deb nomlandi. Mazkur shartda o'quvchi qizlar o'zining pazandalik qobiliyatlarini namoyish qilibgina qolmasdan, dasturxon bezatishdagi ijodkorlik qobiliyatlarini ham namoyish qilishdi. Yakuniy shart erkin mavzu shartida Zulfiya xonim hayotiga doir sahna ko'rinishlari namoyish qilindi. Hakamlar hay'ati a'zolari belgilangan shartlar asosida o'quvchilar bilimini adolona baholab bordilar. Yakuniy natijalarga ko'ra 8A sinfning qizlar jamoasi g'olib deb topildi. O'quvchilar maktab ma'muriyatining esdalik sovg'alari va faxriy yorliqlari bilan taqdirlandilar. Tadbirda so'zga chiqqanlar Zulfiyaning boy ijodiy merosi, uning hayot yo'li va ko'rgan qiyinchiliklari haqida so'z yuritib, sabr va matonat timsoliga aylanganligini e'tirof etishdi. Shu o'rinda aytish joizki, Zulfiya jahon minbarlarini ko'rgan shoira, shu bilan birga go'zal tarjimon ham edi. U o'zining boy adabiy merosi, faol ijodkor sifatidagi faoliyatida o'zbek ayollarining salohiyati naqadar yuksak ekanligini ko'rsatib berdi. U latif ijodi bilan sharq ayollari qalbiga ezgulik, muhabbat va sadoqatdan saboq bera oldi. U qoldirgan boy merosda jahon she'riyatidan qilingan tarjimalar o'zbek adabiyoti xazinasidan munosib o'rin oldi. Bu bilan nafaqat adabiyotga, balki o'zbek xalqining turli millatlar o'rtasidagi xalqaro do'stlik rishtalari, adabiy aloqalarning mustahkamlanishiga ulkan hissa qo'shdi. Avlodlarga qoldirgan boy ijodiy merosi yoshlarning ma'naviy dunyosini boyitib, ma'nan barkamol bo'lib ulg'ayishiga katta hissa qo'shmoqda. Ma'lumki, mamlakatimizda ayol zotini ulug'lash, xotin-qizlarning jamiyatdagi o'rni va nufuzini oshirish va ijtimoiy hayotda faollik va tashabbuskorlik ko'rsatayotgan qizlarni munosib rag'batlantirish maqsadida Zulfiya nomidagi davlat mukofoti ta'sis qilingan.
Durman avulida joylashgan 84-umumta'lim maktabida ta'lim olayotgan qizlar orasida ham Zulfiya xonim izdoshlari bo'lmiş shoira qizlar Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibalari yetishib chiqishiga ishonamiz. Mana bugun 84-yillik umumta'lim maktabida Zulfiya xonimning 107 yilligi munosabati bilan Zulfiya izdoshlari nomli tadbir o'tkazilyapti. Bu tadbirda asosan 8-sinf sinfning o'quvchilari o'zaro bellashyapti. Ushbu taqdirni o'tkazishdan asosiy maqsad Zulfiya xonimning taqdirini, Hamid Olimjon bilan bosib o'tgan yo'llarini, uning qancha azob-uqubat chekkan yo'llarini birma-bir o'quvchilar yoshlarda o'rgatish hamda uning ma'naviy o'quvchilarimizda ma'naviy yetuk inson bo'lish uchun ma'naviyatni ruhan o'rganishga tayyorgarlik ko'rish. Tarovatli bahor yurtimizga o'z go'zalliklari bilan birga bayramlarni ham boshlab keladi. Ko'klamning ilk kunida atoqli shoira Zulfiya xonimning tavallud kuni nishonlansa, 8-martda nafosatli ayol qizlar bayrami, shundan so'ng Navro'zi olam va boshqa bayramlar davom etadi. Ayniqsa 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan o'tkaziladigan tadbirlar barchaga ko'tarinki kayfiyat baxsh etib, navbatdagi bayramlar tadorriklariga ulanib ketadi. 7-mart kuni barcha hududlardagi kabi 36-sonli maktabda ham 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuniga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Bayram tadbiriga maktabda faoliyat olib borayotgan barcha ayollar va o'quvchi qizlar taklif etildi. Tadbirni o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Sarvar Qutlimurodov ochib berdi va asrlar davomida xalqimiz tomonidan onalarni, ayol-qizlarni e'zozlash ezgu qadriyatlardan biri sifatida alohida qadrlanishini, mehr-oqibat va odamiylikning ilk saboqlari har birimizning yuragimizga ona allasi bilan kirib, hayot so'qmog'i va turmush darsi, oila totuvligi, mehribon onalarimiz tarbiyasidan, opa-singillarimiz muhabbatidan boshlanishini ta'kidlab o'tdi. Undan tashqari bugungi kunda mamlakatimizda xotin-qizlarga berilayotgan e'tibor, ko'rsatilayotgan ehtirom va g'amxo'rliklar haqida gapirib, aynan ta'lim sohasida mehnat qilayotgan xotin-qizlarning faoliyatlari haqida ijobiy fikrlar aytib, munosabat bildirib o'tdi. Shuningdek, shu maktabda faoliyat yuritib kelayotgan xotin-qizlarni ushbu bayram bilan chin yurakdan qutladi. Ularni go'zallik va nafosat, samimiylik va bahor ayyomi bilan muborakbod etib, sog'lik, salomatlik, oilaviy baxt va bahoriy go'zallik tiladi. Shundan so'ng maktabning boshlang'ich sinf o'qituvchilari Nasiba Bobojonova, Saragul Yusupova, Malohat Rahimova, Barno Matsapayeva, Barchina Xo'jamurodova, Farida Saidova, Barno Ibadullayevalar tomonidan tashkil etilgan tadbirning badiiy musiqiy qismi boshlandi. Bahoriy gullar, bezaklar bilan bezatilgan sahnada o'quvchilar ayol, onalarni ulug'lovchi she'rlarni ifodali yod aytib berdilar. Shu mavzudagi qo'shiqlar, dilrabo raqslar nafosat egalariga yanada ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. O'quvchilar onajon qizaloq qo'shiqlarini aytib, bahor valsi dop tikdim, binafsha raqslarini ijro etdilar. Ayniqsa lazgi va zamonaviy qo'shiqlar raqslari barchaga juda manzur bo'ldi. Tadbir davomida boshlovchilik qilgan o'quvchilar ham yurtimizda prezidentimiz boshchiligida xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash davlatimizning asosiy yo'nalishlaridan biriga aylangani. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti mamlakatimizda iqtidorli qizlarni aniqlash, qo'llab-quvvatlash, rag'batlantirish, yangi marralar sari har sohada yetuk bo'lishlariga zamin yaratayotgani. Buni ularning ilm-fan, ta'lim, sog'liqni saqlash, ishlab chiqarish, san'at, adabiyot va boshqa sohalar rivojiga o'z hissalarini qo'shayotganliklari, yetakchilar qatoriga chiqayotganliklari misolida ko'rish mumkinligini e'tirof etdilar. Shuningdek, o'zlariga qadrli bo'lgan ustozlarga, maktab o'quvchi qizlariga o'zlarining samimiy tilaklarini bildirib, bayram bilan tabrikladilar. Shundan so'ng yana diltortar kuy-qo'shiqlar ijro etilib, barchaga xushnudlik, bahoriy va bayramona kayfiyat ulashildi.